Salom do'stlar, Matrixa kanaliga xush kelibsizlar. Do'stlar, bugun sizlar bilan o'zim va juda ko'pchilikka yoqadigan o'yin Istanbul Gas o'yinini davomini o'ynab, mazza qilib dam olishga harakat qilamiz. Do'stlar, videochamizni boshlashdan oldin doimgidek eslatib o'taman, kanalga obuna bo'lib, like bosib, fikringizni o'z kommentariyachalarimiz yozib qoldirishni unutmang. Bo'lmasam, akalar, biz boshladik, akalar. To'g'risini aytsam, mana shu haqiqatan o'zimga yoqadi. Bilmadim nimaga, jad chotki bir trenddagi o'yin emas, lekin akalar, menga yoqadi. Yana bitta yoqqan tomon akalar, o'tgan safar mashinchi ustuvoshim bor sizlardan shunaqamidi maqtaronim akalar, karachi o'zim bilmagan holatda men buni modli versiyasini to'p qo'yibman akalar. Qaydan topdingiz Matrix aka? Sizlar bilmadim akalar, qaydandir kelib qoldi. Xolisdan sizlarga ham tashab qo'yishim mumkin. Karachi buni nima farqi bor sizlar akalar? Libboy ustuvosh bor-ku, libboy ustuvosh bizga tegin akalar. Katta olamda uyga kirib ustuvosh talagini talab ketaveraman akalar. Ko'rasizlar, ko'rasizlar akalar. Xohlagan ustuvoshimni, xohlagan skinimni tortib olishim mumkin. Buni akalar, o'yin nimasa o'yini bo'lmaydi, bug bo'ladi, u bo'ladi sizlar. Yo'q akalar, o'tgan safar o'ynadi, normal. Internetlaring yaxshi bo'lsa bo'ldi akalar, hech qanaqangi narsa bo'lmaydi akalar. Mana ko'rasizlar, xohlagan skin tekin. Ko'rasizlar akalar, qaysi birini olsammikin? Buni olsammikin? Tekin bo'lsa akalar, qaysi birini olishni ham bilmay qolasiz akanda, boru. Shuncha skin bor, lekin qaysi birini olsammikin? Buni olsammikin? Vay bo, bo'lmaydi, bo'lmaydi. Bunisi. Yo, bunisini ham bir paytida kiyganmiz akalar, paytida. Xo'p. Bunisi. Yo. Mana yo, bu bo'lmaydi. Ja, atti kelishgan ekan akalar, bo'lmas ekan. Xo'p. Mana shu qushchani olsammikan akalar? Yo, bunisi nima? Yo, yana o'tkazamiz akalar. Karachi, mana bunisi qimmatroq deyladim o'zi, mana ko'rasizlar, bunisi ham ochiq akalar, bunisi hammasi mana epic ne deydimi? Qimmat akalar, tog'larni skini uncha-munchasi kiyolmaydi akalar, lekin bizga bu ana shunaqa akalar. Xohlaganimizni kiyamiz akalar. Xo'p, mana buni bo'laylikmi akalar? Bo'pti akalar, yo'q, mumiya bo'lsammikin? Dunyo seni tog'angmas, yo amaki vajjangmas, doim qarra ko'nglingga, otang yore onangmas. Bo'ldi akalar, mazi anavi bor-ku, o'sha menman akalar. Xudodan so'rabman akalar, mana shu 1-2 GB ishlay turgan internetim, mana shu o'yin mobaynim 1 MB bo'lishini xudodan so'rab qolardim. Xudo 1 MB qilsin kamida akalar, 1-2 GB emas, qaysi loyda shunaqa internet bo'ladi? Nuqul mana shunga kirsam, shu internetdan anavi xafa bo'laman akalar, bilasizlar-ku. Qat bermasa bo'ldi akalar, telefonimiz bildirmaydi akalar. Telefonim buqamadigan telefoni, bilasizlar, iPhone bosar akalar, iPhone bosar. Qanaqaing model sen akalar, Redmi yo. Xo'p, qaysi hudud? Xo'p, qaysi biri? Bilasizlar, to'y nima o'sirgan qiz, maqtagan qiz to'yda o'sar degan akalar, men telefonni maqtab qo'ydim, hozir ishga bo'ldi. Qaytishni boshladi akalar. Xo'p akalar. Avaz aka, qaysi sizsiz desalang, mana u. Ya! Vay, lo shuncha maqtagan skinim nimaga ish bermadi? Vay, akalar, shuncha maqtab qo'yibman sizlarga, ishlamadi-yu. Vay, chiqib ketdim. Vay. Sekinda parosat ishlatinglar, o bolalar. Xo'p, akalar, yaxshi. Yo, T4 yapti-yu bular. Xo'p. Yaxshi, qani bolalar, o'yin tomonga yuringlar, o'yin tomonga. To'g'ridami-da, uzr. Xo'p. Qani kim boradi? Boringlar bolalar, boringlar. İçimiz erkeğiyle bağ mı? Hızlaşın bakalar. Hop, çap tomondayken. Yebi bakalar, yordik. Bitti kaldı, bitti var ile. Yakşı, buraya çıkayım. Hop. Akalar, birinci bop kırdım hemen, birinci bop kırdım hemen. Şuna hangi zor mesela. Hop akalar, birinci lardım hep şahsın hızım yeni Matrixa kırdı. Kuramız loyla yürüptü, birin ketin. İstanbul'a öyle laylar selsillo hemen yoysan da var o. Hop, ana akalar, skin endi ishlashni boshladi. Qanisin sen? Oo, bir chekada turibmiz akalar, ko'rasizlar, Matrixa yetdi. Mumi yo'q. Ana var o, o'sha bizimizdagilar. Hop, qaysi xuruj chiqarkin endi bizdan? Ha, bola, o'zlaringdan so'rasak, nima qilyapsizlar endi kanakunlarda mazza qilay yurislar, menga o'xshab faqat uxlab turib, yotib, ana qotib ovqat yeb. Men shunaqa bo'lmay akalar. Hop, yo'qdan. Qani. Yaxshi. Voy. Yaxshi akalar, eplab qoldim so'nggi daqiqalarda. Voy, eplamay o'la. Sabr akalar, sabr. Hop, yaxshi. Voy, yana tushib ketdim. Akalar, chota ko'z tegishni boshladi menga. Hop. Aha. Bolalar, to'xtab turinglar. Hop.
Yaxşı. Voy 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 yerə düşüb getdim. Xoop. Aha. Sekin sekin sekin. Turab can ukam, şaşılmə, şaşılan qız yerə gəlməz deyib ukam. Bol endi bol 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 bol. Beləsilər gələ. Xoop. Bu yoqqa. Voy voy voy. Voy voy. Voy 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 voy. Aha. Ya qaç qaç. Nima getibsən loy? Tepkan ayağınsın sen iloyim. Şuna qayın zor qarğayım akala qaram kip bosa. Hop. Yaxşı. Səpər ol. Qaçmıyısan mı? Loy. Hop. Məşdə ötəm akala. Yaxşı akala. Ötdü. Hop. Yaxşı, sekin sekin şaşılmaslık gerek. Hop. Menimcə boşluq kitab bizə gələ 3-də cinni boşluq getməmiz. Bəttər bu yıxılıb düşdü. Bunu istəyən birinci məkərəm əkələ xərəb türlə. Vay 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 vay. Hop bunu sigə. Bunu sigə. Yebe ye. Vay laylari. Bu layla qaçan kirib olgandı? Vay loy məndə gələ körməyə qıb bənə. Körməsə məxtəmar məkələ. Kəlləm tep bəylə mənə. Tep ilə gələ kəlləm. Öz niyyətləyin sivəzlərdən. Hazır ekle bana üçüncü bozayım kirde ekle. Bu oranını küt gelle var kütme gelle var ekle. Kereçe bana yürüp de beri gelle loylar. Bu botma ekle bu İstanbul'a esmaş rakamlar gelle yok ki alige hakik adamlar kirip ne mali işte bilmez de maşına kayın kova gelme ekle. Bana mumi oturup da ekle. Lekin bitti tamamını ne mali geldi skinni vermedi de ekle. Ve taşkarda dururken lekin oyun içi skinni de kırgızmasa kendi. Lekin mi utkense böyle şuna akıl oldum. Mayli akala. Oo! Akala yangi hudud u. Men bu oyunda, men bu hududda birma o'ynamaganman, bolalar ishonaveringlar. Ye! Vay, kasopati! Karotchi akala bularni oldan yurib bo'lmas ekan, tortib yuborar ekan karotchi. Hop, sakraymiz. Yaxshi. Mayli akala, ko'rasizlarmi, eplayman. Men eplayman akala, qarab turinglar. Ye! Go'sala! Yiqilib tushdi bu. Hop. Ne kep durup sekreyimiz. Aha ot var inç toga. Hop. Yaxşı akala ipladım. Endi qayoqqa borish kerak. Voy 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 voy. Sal qopdi. Hop. Aha. Yaxşı yaxşı sapar voy. Hop sekre bratchka. Aha. İy voy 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 voy. Sal qoldi sal qolishiga. Voy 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 voy. Hop akala. Ay kilyapti ana loy, hozir tortib ketadi hozir. O, tortmaydi akala. Hop, bo'ling endi tog'a o'ting. Hop, chekka turamiz. Yaxshi. Hop. Voy, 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 voy. Voy, voy, yana kelyapti. Mashinalardan o'tishimiz kerak-da. Aha, yaxshi. Qani, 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 qani. Voy. Vay. Sal qoludi ya. Sal qolsiga qolmaganda pashda biz birinchi bo'lmoqchi edik. Voy loy. Karotchi bo'lsa ana mana ustosh nasa ekan akala boshqa ustosh olamiz. Bilasizlar-ku, ustosh vashcha ko'p bizda. Hop, legendarni ustoshlardan mana buni olsammikin? Hop, yo'q, bunisini olsammikin? Opa na, akala vashcha yo'q. Qani ko'ramiz, bu skin ish beramikan akala. Qani ko'raylikchi bir. Ana guruhlar yo'qmi-kin haqiqiy o'ynay turganlar, ha? Maytdan ulansa bular edi. Yo'qmi? Aha, men nima edi bu? Nimani bosib yordim akala? Bilmasdan turib o'qimay qoldim. Bo'pti akala, bilasizlar biz doim qilib turgan ishimiz yolg'iz bo'rimiz akala. Bu nima edi bu? Yo'q, bekor bosib yordim. Mana shu qatadi meni 1 soat turadi meni shunda. Nas, mana men chekida turibdi, sariqda mana shop, ana shuni bosda tavsiya bermayman akalar. Nimaga chaling bossa qatib qolyapti. Akalar, menda o'tgan safar shuni bilmasdan bosganimda qatib qolaverdi. Mana hozir ham qatib qoldi. Yana bir baloq to'g'irlab olaman akalar. Duo qilamiz akalar. Mana skin qolarmikan ha yoki yana ani olib tashlaydimikan? Ya'ni masxarovozlar sab sariq ustoshni berib qo'yamgina. Ey xudoim, o'xshasin, o'xshasin, o'xshasin. O'xshasin, o'xshasin. Bugün o'xshasin. Qo'ymasin, qo'ymasin. Yigitlar do'lmasin. U qaysi hudud ekan akalar?
Ben sar kana kovdut mu oynama gel mi kela bunda ya çıkma gel mi gene? Hop. Kana. Oo, meni en sevimli hududum akela. Lesle bu oyunda şey çimpiyon akela. Vay birmedi nomad skin. Kana bolla be bağdan o tupoy misaller. Hop. Yaxşı yaxşı akela. Ya birinci demesi üçüncü teki topuza gela. Ben beş damandan. Aha yaxşı. Hop. Gördük. Kana birinci köçümüz gerek akela. Aha, birinci kodlu akela. Körleyme. Kamina birinci. Hop. Aha, yakşı. Birinci paramız akela. Körleyme akela. Evet zeka, çempiyon musunuz lan? Ha, gela bilesiler. Vay! Vay! Maktan meyvola. Zor kete trodum ha, size. Size. Hop. Aha, birinci. Vay, mana xoroz beşer birinci kirib oldi da. Siz vaşe zor ketetirim lekin. Ha toğa siz sal qarib bopsiz gap yo bosing toğa. Men siz tomonman. Vay o'lmadi kela bu ham. Xo'p. Ha toğa bo'ling toğa. Nimani kutyapsiz toğam? O'zimni toğam. Xo'p ana kela to'ldik va ye. Va anoy va. Nima edi qaysini o'ynagan? Tanlayim kela men yam yashil bashara. Bu turibdi kela turdi. Men tushib ketdi loy. Ana onda oynagan edi. Vay nima edi? Vay vay vay. Kama kaksito. Ah. Ah. Pankasito. Ah. Ha. Kama nakasito. Ah. Ah, da shu oynagan ekan. Meni tanishim nakalar. Xo'p. Oo. Bir mazax sakraymiz endi akalar. Xo'p. Qana yaxshi. Qani bo'ldi, hayotdan to'g'anlar bormi? Bosinglar gazni, men sizlar tomonman. Yaxshi. Aha. Yaxshi akala o'zimiz soqqasak bo'ldi nima bo'lsa ham o'zimiz bo'laylik. Yana bitta 7 ta loy tashlasa o'zini. Hop, voy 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 voy. Kuchayishni boshladi akala. Aha. Qani bolalar bosib olinglar ichimizda matlab bormi? Qani ko'raychi bir. Yana ikkitasi. Voy akala. Eplar nima akala? Jato. Soqqol nima akala? Shunisiga shukr. Hop. O chekkada akala shaxsiy vertolyotimiz o'zimiz tirik turibmiz. Ko'ramiz nimalar bo'lib ketarkin. Mash hudud mu? Yok başka hudud bir arada. Bu hudud mı yenge kele çöte? Bu İstanbul eski yenge hududla koşuldu mu? Yok ki beni gözümge şunu atıyla yaptım. Kele ne makhlis gerek mi? Ne makhlis gerek? Sebep. Çüşüp gitmeşlik gerek mi bolla? Sizdim mi? Çöte sizdim mi? Kele bilesleri. Vay! Sal kal. Kana bolla bosile gezdi. Mas sefer top dolayı. Dua kalamazlardı. Hop akala arkada qolib ketyapmiz. Yo, birinchiga borish kerakmi akala? Shunaqa qilish kerakmi? Yo, soqqolish kerakmi, kerakchi bo'lsa nima qilish kerak, aytvoringlar. Hop, yaxshi. Yaxshi ketyapmiz akala. Yana 3 ta loy, 3 ta loy. Sal qoldi, o'z. Voy voy. Voy. Voy akala. Yana 2 ta loy, 2 ta loy. Bo'ylab olla bosinglar gazini. Yaxshi akala. Yana bitta. Aha. Kana birazcık kolla var. Hop. Aha yakşı. Vay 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 vay. Akela haz yutamız. Yuttum mu? Akela birinci metre topta aldım. Oh yeah baby akela. Kırlayın ben matice. Me aldım me. Me me şahsen uzum akela. Alesler o topta alışı bizi değişmez. Evet zaka iş olması 28 yıldan beri birinci metre topta alı yapsın. Yapsın akela. Doğru akela. Akela. Chota bu skin bizga qanaqaydir foyda keltirdi akala. Yaxshi ustoshlagan yana o'zgartiramiz akala skinni. Bu mana ustoshlar mana turishda turar ekan lekin o'yinga kirganda nimagadir chiqib ketar ekan akala. Mana epicni deydimi mana shuni olamiz akala. Mana bunisini olsammikin akala. Mana shuni sotib oldim. Chota yoqdi akala. Yo'q, buni ham bosmay yana ishga ketmasin. Ketdi akala, ketdi. Shaxtam shaxtam qadamlari bilan ketdi akala. Kamaka sito kamaka sito bo'le loy namuncha cho'zvording ko'rmaysanmi menda internet qanaqa uchishini ko'rmaysanmi kimda ishlaydi bu 1 gigabayt o'zbekistonda hech qayerda ishlamaydi toshkentda ham ishlamaydi bunaqa internet hop mashg'ul tushgan tushmadi loy
Hop, bu ham nuqul chiqib jonga tegib turgan ana zalimiz akalar bilasizlar, buni ko'zim duyma bo'lib ketdim akalar, chap ko'zim bilan ishlamaysizlarmi akalar? Kamera bo'lganda ko'rardilaring. Hop. Loga chiqdi akalar. Voy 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 voy. Bu safar ham to'p to'g'ilishga harakat qilamiz akalar. Hop. Voy bu shuncha loy qaydan keldi? Ha? Olg'a o'shanaqangilar bosinglar gasini. Hop. Birinci götüm akala. Tora özümle urvenim götüm akala. Hop. Yaxşı. Vay, güzel latta. Hop. Yaxşı, balacalar. Aha. O, şaşılmazdan, şaşılmazdan. Şaşılgan kız yer gelçemez. Qarayla, qarayla. Ye. Ötüp gitmiyorum asa. Hop, akala. Yaxşı. Ye. Düşüp gitti ya. Bette. Ye, vay, o'zimiz ham tushib ketdik-ku. Hop, o'tkazishdi, yo'q, o'tkazmadi, loylar. Hop. Men akalar maqsadim birinchi emas, yetib borsam bo'ldi akalar. Hop, kun nima yapman bular ichida men? Hop. Bette. Ye. Bu chota internet pand beryapti akalar, chota net ishlayapti-da. Hop. Voy voy voy, marra to'lapti akalar, marra. Voy voy voy, qolib ketyapman men. Hop. Sal qoldi akalar, sal qoldi, ozginagina qoldi. Aha. Hop, qani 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 qani. Ye, baby akalar, yetib keldim. 10-chi bo'lib yetgandim akalar, bo'laveradi. Zatib o'tdi akalar, finalda ko'ramiz qolganini. Qani to'g'a bo'ling, monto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 g'a. Gap yo'q sizga. Bo'l, bu loyga yetib olaman. Mana shu loyga yetib olaman. Qarab turinglar akalar. Men bil aytdim sizlar, qaranglar, hozir yetib olaman mana shu ko'salar, qaranglar. Hop. Men nima dedim? Bolalar ko'ryapsizlarmi? Ko'ryapsizlarmi akalar? Takroz mana shu yetib olaman. Menda bu. Hop. Bo'bo, ana 16-lardan o'tdi akalar, xudo xolasa. Mana shu safarda ham to'p to'g'ilishga harakat qilamiz akalar, ishonaveringlar, olamiz ham. Hop. Qani qaysi hudud chiqardik endi? Aha. Bu hudud qaysi hududida? Ana toplarda açık. Bildim akalar, bo'ldi. Yoramiz akalar hozir. Xo'p, qani bolalar odob saqlab a? Ketdi bo'lmasa. Xo'p, mashina Ya? Voy akalar, bilmagan holatda to'g'ridim o'zimni, birinchi chiqamdi. Xo'p, qani bitta-bitta kellaringcha. Xo'p akalar, bomba tashaymiz. Xo'p. Ana ol. Ol. Ya, nimaga bizga o'xlamayapti? Hop, yana yaxshi. Ole, ye, ta'sir qilmadi-ku. Voy, voy, avtomatingizdan loy. Shoptoqlar o't o'rdagilar bizni. Hop. Mana yana bitta loy yuribdi. Enang bormi bizning uyda? Voy, akalar, bittasi ham tekizdan. Ho, faqat zarar ko'randalik qilyapman akalar. Ana foydam tegdi akalar. Hop. Mashin chiqarib yuboraman, qarab turinglar, ikkalasini qo'yib chiqarib yuboraman mashinadan. O'zim tushib ketdim. Hop, bizi kamanda qolyapti-yu, qoloqlar. Vay. Vay, qayga o'tyapsan, loy. Yaxshi, короче, bularni ko'proq suvga tushirib yuborsak, bizga ochko yozlargan. Endi shunda. Hop, mana akalar. Battar bo'l, loy. Vay, tushib ketdim o'zim ham. Akalar, chota biz hozircha pastda ketyapmiz akalar, bizni kamanda yiyapti короче. Vay, men tushib ketib qoldim. Hop. Ana, yaxshi akalar, foydam tegdi. Hop. Ana, vay, yana zararim tegdi. Короче, shunda mana suvga tushib ketganimiz bizga minus yozlarni shunaqangimi bolalar shartida, kitobida. Oo, loyla kelyapti akalar. Battar bo'l. Vay, vay, tushib ketdim akalar. Hop. Olaring. Loylar. Vay, akalar, ta'sir qilmayapti bu shartda. Vay, yutkizib qo'ydik-ku. Loylar. Ketdi akalar. Hammasi loy bo'ldi. Sizga bu skinimiz nasagan akalar? Короче, nariga haliga vertolyotli skinimiz bordi-ku biz haliga. Skeletga vertolyot o'rab qo'ygan ana shuni olaychi akalar, chota omadli o'xshadi. Yana birsini ko'ramiz akalar, qaysi edi? Mana mash tog'a. Mashni olamiz akalar, chunki bu chota omadli keldi-da, yana bir marta omadli kelsa, vashish garantiya bo'lar edi akalar.
Yeni bir madde hareket kılamız. Gittu. Hani toga bolin endi internet namuncha sudurlar yapti. Bak internetimiz uçuyaptı hala gülü. Kuzlayın tegmesin. Az korsatamayın kuzlayın tegmesin. Gülü kuzlayın tegmesin. Yok karamayla gülü. Kuzlayın tegmesin internetke karamayla hasat kımayla gülü. Yaş göz bilen karayla. Böyle loy. Bu kaysı kudu uçarken. Kaysı kudu uçarken gülü. Hop. Aha. Uuuu. Bu hudud demek ki başka kral desem olur ki benim kral. Kanı bolla. Vay, hemen sikini dahşet meniki latta. Hemeniki abjer, meniki hacer. Ye. Hop, aylan otamız akıl aylanıp. Yaxşı. Ye, kaysı loy çıkıp ketyapti senden başka sotak. Bitta biz loyumuz akıl. Hop, sekin. Oy, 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 oy. Sekin. Sekin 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 turabjon. Yaxshi. Yo'q, ya mana qiltirdi, qaylaga qiltiradi. Xo'p. Yaxshi. Sekin chiq. Voy, loy, shuncha odam turganda ya. Xo'p, bir chekin o'tib ketamiz akalar. Ko'rasizlar, men aytdingizlar, mana shu safar biz yutamiz akalar, chunki omadli sekinni kiydimda. Xo'p, sakra. Shoptoli. Ye, baby akalar o'tdik. Ye. O'tibmiz u, lekin mana marram to'lib qolyapti-ku. Xo'p. Ye, baby akalar, aytdim-ku yutamiz deb. Mana 14-chi bo'lsa ham keldi akalar, hozir ko'rasizlar. Tog'a bo'ling. Ha, ulgurmay qoldiz endi. Xafa bo'lmaysiz, tog'a. Xo'p. Ko'ramiz akalar. Finalga yetib boramizmi, kana? Kanishna. Hozir bu yarim final, 8 tali bo'lar ekanlar, mana shundan o'tsak 8 ta qolamiz. Keyingisi adashmasam haqiqiy final bilan shunaqa bo'ladim. Oo, yana o'sha hudud akalar. Men sevgan hudud. Qani bolalar, birin-ketin hurmat qilgan holatda qoch, qochmaysanmi loy? Voy, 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 chiqib ketdim. Voy, loy ey. Keluvchi biz mashta o'tamiz. Heh, loylar turibdi. Xo'p. Yaxshi. Heh, loyla qarab turishni qaraylar, multilar bilasizlar, bu hudud men chap ko'zim bilan o'tib ketdim akalar. Hop, vuy, chiqib ketdim. Ya qiltirga yetib keldi-ku. Qoch, hozir uchib ketasan-a shabadasidan-a. Hop, yaxshi. Yaxshi ketyapmiz akalar. Ye, baby. Hop. Ko'rlayman akalar, yetib keldim. Men bu shart yortishi emas, sen azakasi loysiz ishlar. Mana akalar ko'rlayman, hammadan oldin yetib keldimmi? Ye. Kustegisni boshladi chota. Hop, yaxshi akalar. Ye, baby. Birinchi yetib keldim. Alina P90. Ye, bu qiz bola emas ekan. Tog'a, yuguring. O'ynanibdi deysiz, yurishlaringizga qo'qindiq. Tog'a, men siz tarafdorman, yuring, gazni bosing. Yana yiqilibdi. Hop, yiqil. Yiqil. Voy, akalar yetib keldim. Mayli, tog'a, men sizni duo qilib turdim-da yo'lda. Hop. Bo'linglar, loy, akalar, shu darajadan zo'r bo'lamanmi? Hoppa meni hammadan oldin yetib ketibman u. Bo'linglar endi, o, vaqtingiz. Hop, ana yetib kelyapmiz akalar. Yana 3ta nomzod kerak akalar, 3ta. Tog'a, sizga vashcha zo'r narsa bor-da, qani tog'a, men sizga ishonaman, bosing gazini. Voy, loy ekansiz, tog'a, menga o'xshab. Uuu, tog'alarni o'zlar-ku. Yuguringlar. Bitta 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 tog'a bo'lsangiz. Ay, sizdan umid yo'q tog'a, siz cho'ta, siz tortmaysiz tog'a lekin. Ye, baby akalar. Katta final. Keruchi, bu safar ham biz to'pni olishga nihoyatda qattiq harakat qilamiz akalar, chunki biz omadli ustvoshdamiz akalar. Omadli skin. Xo'p. Qani? Buni sizdan iplasa bo'ladi akalar. O'tgan safar ham mana shuni sizda yutganmidik? Qani? Bismillah. Kittu. Xo'p, mashinadan chiqarmidi? Xo'p, voy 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 voy. Ko'tar loy. Voy, akalar, tezlashimiz kerak, ana ular loylikni topdi. Bo'l. Voy, qop ketdim akalar. Voy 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 voy. Yugur, shoptoli. Hamman tushib ketdi loy. Xo'p, bu yoqdan bo'lsamiz akalar. Oxirida ketib olmaz, oxirida akalar, oxirida ya.
Vay! Tushib ketlaring iloyim. Xo'p. Men birinchi boshim kerakilar nima bo'lganda ham. Hop, sakraymiz. Yaxshi. Ey xudoy, men birinchi boray. Yiqilib olaman. Hop! Yaxshi akalar, birinchi chiqdim akalar. Xo'p, ko'z tegmasin akalar, ko'z tegmasin. Hop, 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 hop. Qani qani, yaxshi. Yaxshi. Men sizlarga nima deyman akalar? Omadli skin desam, yig'avaz aka, omadsiz besuna qaysi skin deyman. Men akalar yutdim. Yordim akalar. Haqiqatan omadli skin ekan. Mana shu ustovoshda 2 marta yutdim akalar. Bilasizlar-ku, avaz yutoq deganlar shu bo'ladi, men bo'laman akalar. Ashay yorib tashladim. Oldin bilsalaring, juda ko'p videolarimni mastamilgaysizda to'pda olish orzu bo'lar, niqil ololmasdan yig'lab yulardim. Mana akalar bu safar olishga harakat qildim. Oldim ham 2 martalab. Bo'lmasam bugun yetadi o'ylayman. Sizlar bilan motivatsiya bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha joningiz sog' bo'lsin. Rahmat do'stlar.